Bo'ling dadasi. Uy deyishga hech vaqo yo'q. Bor biror narsa topib kelsangiz bo'larmidi? Katakdagi xo'rozni so'ya qolaylik. Voy. Qari xo'rozni sho'rva qilib ichganimizga bir oy bo'ldi. Ha, shunaqami? Men bo'lsam xo'rozimiz nega qichqirmayapti deb hayron bo'lib yuribman. Borib daryodan baliq ovlab kela qoling. Mana. Mayli, mayli. Mabodo qarmog'imga oltin baliq ilinib qolsa,